qo'shiq musiqasi kuylanadigan kelinchak nomli ashulamni aytib bermoqchiman. Marhamat, marhamat. Sahnaga taklif qilamiz. Mana bu qasidalar sizga. Mana bu qasidalar sizga. Menda ko'ngli bor degandim. Menga bo'lar yor degandim. Menda ko'ngli bor degandim. Menga bo'lar yor degandim. Olgan edim va'dasini. Bevafolik yor degandim. Xayol bo'ldi belanchagim. Yo'lga chiqar kelinchagim. Bilsam menga yor emaskan, ko'nglimga hech zor emaskan. Bir sevganim bor demaskan. Tugib qo'yib tugunchagin. Yo'lga chiqar kelinchagim. Ko'rgim keldi ko'rolmadim. So'rar so'zim so'rolmadim. Ko'rgim keldi ko'rolmadim. So'rar so'zim so'rolmadim. To'yiga men bora olmadim. Xayr deya qola olmadim. Xayr demay erinchagim. Yo'lga chiqar kelinchagim. Ofarin.